Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Namangandamiz. Ya'ni uyga fasadni plita qilish necha pulga tushadi? Ko'p buni qoliplarni chiqarayotgan joydan reklamalar qildik. Endi sizlarga buni o'rnatilgan joydan, ya'ni haqiqiy usta akamiz mana shuni ishlab chiqarib, o'rnatib beryapti ekan. Shu haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Ya'ni bu yerga hozir qaranglar. Fasadni plita o'rnatilgan, rekalari bu yerda tunkalar bilan birgalikda ham laklab ham bergan. Mana shu yerga, mana shu xonadonga, uydagi afsiga 1 kvadrat metrni nech pulga tushdi? Va ustakalarimiz qayerlargacha borib xizmat ko'rsatishadi? Barchasi haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Kanalimizga mehmon bo'lsanglar, o'ng tomonda qizil podstatsiya tugmachasi bor, shuni bossangizdan chiqmasin. Va videolarim sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bir donagina klass tugmachasini bosib qo'ying. Sizlardan pul olmaydi, bizga pul kelmaydi, faqatgina videolarimiz ko'pchilik e'tiborida xolos. Qani boshladik. Hurmatli obunachilar, bo'lmasam Qobiljon akadan ma'lumot olib o'tamiz. Akasimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Aka. Xush kelibsizlar. Namanganga. Aka, buni o'zingiz ishlab chiqarasiz? Ha. Faqatgina shu fasad plita ishlab chiqarib, o'rnatib ham berasiz. Ha, o'rnatib ham beramiz. Hamma xizmat ichida bo'ladi. Ham ustasiz o'zingiz? Ha. Ham usta, ham o'zi ishlab chiqaradi. 30 kvadrat qolipingiz bor, kuniga xullas 30 kvadrat chiqaveradi sizlar. Sexdan chiqadi. Yaxshi, yaxshi labiyon bu. Qani, bu yerga o'tadigan bo'lsak, bu fasonning nomi nima edi, aka? Hop, lazer. Lazer fason. Lazer, lazer fason deyiladi. Hop. Maloshni rang, jigar rang, so'kul, hop, jigar rang bo'lgan. Ya'ni uydagasiga shu ma'qul kelgan, shuning uchun tanlagan. O'zlari shu fasonni tanlashdi, shunga qarab qilib berdik shuni. Farqi yo'q, sizga misol qanaqa fason tanlasa, qilib beraveradi, to'g'rimi? Xohlasa, aytgan ranglarni chiqarib beramiz. Rangidan chiqarib qilib beriladi. Qarang, buni chekalarga nima qilinadi deradimda, hech ko'rsatmagan ekanman. Bu tunkadan qilinar ekan-da chekasi. Hop, tunika varianti bor. Hop. Pokdan qilinadigan varianti bor. Ha, pokli varianti ham bor. Pokli varianti ham bor. Bir joyda travintini nimasidan qilib berdik, tiyagi ham qilib berdik, gipsdan. Ha, gipsdan tiyagi ham qilib berildi. Tushunarli. Hozir bu ichki fasadda nima ko'rinishda bo'lgan? G'ish ko'rinishda bo'lgan, suv qilinmagan. Hech narsa qilinmagan. G'ish utiplit qilindimi, qilinmadimi ichkari? Yo, bu yer pishig'ishdan qilingan, utiplit kerak emas edilar, qilib bermadingiz. Ha, utiplit qilib berdingiz-a, qilib ham beriladi. Qilib beramiz, ha. Hozir necha yil rekalar ishlatilar ekan asosan? Hop, rekiga chornovoyga 4 ga 2.5 ishlatamiz. Hop. Tikkasiga chistovoyga 6 ga 2, eng minimalni 6 ga 2 ishlatamiz. Ishlatiladi. Qarang, keyin bu yerda anaqalar bor-ku, havo kirib turadigan. Bu yerda havo kirib, aylanib rekani chiritmaydi-da bu. Chiritmaydi, ha. Endi kami, misol uchun 20 yil turib berar ekan-da bu. Xudo xohlasa 20 yil kam holat kelamiz. 20 yil turib beradi. Endi kimdir xohlasa, temir profildan ham qilsa bo'laveradi. Bo'ladi. Xohlovchilarga, lekin u qimmat tushadi. Mana shu ma'qul, yog'ochlik, chunki undan Rossiya ham foydalanadi-yu. Keyingi savolim, rosa ko'pchilik qiziqtirayotgan savollardan biri aka, buni qilingandan keyin rekasiga 1 kvadrat metri nech metr reka ketadi deyishyapti-da. Xo'p, uylarni oldi bo'lsa, mana shunaqa joylarga 7 metr, 6 metr atrofida. 1 kvadratga. 1 kvadratga. Tekis joylar bo'lsa, ularga bir 5 metr atrofida ketadi. 5 metr atrofida ketadi. Siz hozir misol uchun menga misol fasadni plitani chiqarib, dastlabki qilib jo'nataravering, o'zim ustam bor desa, jo'nataraverasizmi, to'g'rimi? Jo'nataveraman. Shunda mana shu o'z jo'nataraversangiz, necha puldan tushadi 1 kvadrat metri? Hop, mana shu ranglarni 65 mingdan Namangan bo'ylab yetkazib beramiz. Ha, dastlabkasi bilan bilan Namangan bo'ylab. 65 ming so'm. Ha. Sokilchi. So'kullarni 50 ming so'mdan yetkazib beramiz. Yetkazib beriladi. Kvadrat necha kvadrat bo'lishi kerak? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Qilib berilaveradi. 200-300 dan o'tib ketsa, yana tushib beramiz. Ha. Kamaytirib beriladi. Kamaytirib beramiz. Kelishib bor. Endi ustalar necha puldan ish qilyapti? Hop, mana shu joyi 60 mingdan qilib berishdi. Ha, 60 mingdan. Nimaga balandroq bo'lgani uchunmi? Yo, shunaqa nimaga? Balandroq bo'ldi, yo, o'zi 60 ming, 65 ming joyiga qarab uylan oldi bo'lsa ko'p kesiladi, vaqt ko'p ketadi. Shunga qarab 60 mingdan bo'lgan. Tushundim, tushundim. Tekis joylar bo'lsa sal pasayadi. Yani. Oynasi va ko'p ekanda buni ko'p kesiladi. Oynasi ko'p, ramkalar ko'p o'ta ishlanish. Shuning uchun agar tekis bo'lsa arzonroq bo'lar. Arzonroq bo'lar. Mana qarang, 65 ming usta, yana 65 ming bu anaqa fasad plita. Rekalarni hisob kitob qilganimizda 1 kvadrat metr shunda uydagasiga necha puldan tushyapti? Hop, o'rtacha rangiga qarab 150 mingdan 180 minggacha boradi. Choradi. Rangi va qanaqa fasonligi, misol uchun fason anaqa bo'lsa, usta narxi qimmatlashishi evaziga narx ham ko'tarib ketib qolishi mumkin. Endi ikkinchi masala bor, o'zini ustasi bo'lsa, arzonroq qilib bersa, yana arzon tushadi. Yana arzon tushadi. Boring sizdan 65 ming so'mga olib, deylik 20 ming so'mga usta kimdir qilib bersa, tanishi.
Yana arzon tushadi o'ziga. Yana arzon tushadi. U usta qismini o'zingizlar qo'shib olasizlar, xohlasa sizlarda usta bor. Bor. Kampli borib, zakazga borib o'rnatib ham beraverasizlar. O'rnatib beramiz. Chiroyli. Mana shunaqa ko'rib turganingizdek, ranglarini xohlagan tanlaysizlar, lekin eng xadoy menimcha shu rang. Ha, hozirda eng trenddagisi mana shu rang hozir. Ha, hozir bu tomon ham bor ekan. Bu tarafda ham bor. Yomon ham barat ekan. Hoy. 5 metr mi? 6 metr. 6 metr. Mana shu joy o'ta notiks joy bo'lgan. Suvoq bo'lmagan, mana shu holatda hozir 2 kunda mana shu taraf bitgan. Sexlarga yetib keldik. Aka, bu yerda qanaqangi mahsulot tashkilini birodar bizga ko'rsatib bersangiz. Xo'p, aka. Bitgan joyimizdagi malushni svet mana shu aynana. Mana shu bo'ladi. Bu oq sementda qilinadi. Faqat oq sement ishlatiladi. Eng qimmat variantlardan. Eng qimmat variant shu. Qolgan joylarda misol 70 ming, 80 ming ham sotishadi buni. Ha, qimmat variantlardan. Yanachi, yana nimalar bor aka? Mana uni endi yo'lga qo'yamiz. Xato bu yangilik. Bu yangilik sokul uchun i uyni ichiga ham qilsa bo'ladi. Ha. Oshxona dekorativni qilib. Dekorativni qilib, ularni qilsa bo'ladi. Ofislarga mana qilsangizlar. Dekorativni bu unaqa bilan kerak bilan yopishtiriladi bu. Har xil ranglari bor. Buni hozir qolipini Rossiyadan olib keltirib takamiz. Yaqinda o'dorcha katta bo'yimda ishlab chiqarishar ekan. Bucha endi. Bu o'sha ko'rsatgan sokulimiz jigar rangi, faqat sal undan ko'ra to'qroq zakaz qilishgan. Shuni quyganmiz. Bular kvadrat 50 mingdan boshlanadimi? Bular ha, 50 mingdan boshlanadi sokullarni. Bucha 2 qavatligi. Hop, bu 2 silov quyilgani. Hop, tepasi to'q qizil, orqasi malushni. Bu necha pul? Bularni 60 ming so'mdan qilib beramiz. 60 ming so'm qilib beramiz. Hop, Namangan bo'ylab tasavvufga qilib beramiz. Chiziqlari, anaqa joylari zo'r bo'ladi. Ya'ni hamma shoplari zo'r keladi. Qolplarimiz hali yangi. Hali o'zgarishlar bo'lmagan qolplarda. Xudo xolasa chiroyli chiqadi. Eng arzon necha pul sizda hozir mana shu fasadni plitani? Eng arzon haligi ko'rinishi. Eng arzoni 50 ming so'mligi ham bor devorlarniki. Devorga 50 ming so'mligi ham bor. Eng qimmati shu. Eng qimmati shu 65 ming maloshingiz. Maloshingiz-a? Chiroyli. Bu tomonda qaygich ketyaptingiz aka buni? Hop, bular bo'yoq uchun tayyorlab qo'yilgan haligi. Qolib almashganda rang o'tib qoladi. Shuning uchun bularni arzonroq qilib beramiz. Arzonroq qilib beriladi. Bularni kraskalanadi, to'g'rimi? Buni ustidan kraska beriladi. Kraska berasa bo'ladi. Hozir bu endi sal xarrab turgani, bu hali laklanmagan holatda. Laklanmagan holatda. Buni endi borib o'rnatib turib, bitta yuvib turib, laklab qo'ysa go'zal holatga keladi. Mana shunaqa aloqa yetib qorasiz, bu yerda sex aka. Ha, bu sushilka bu tomonda. Sushilkamiz. Tomonda sushilka mana shu yerda chiqariladi. Hozir mana jumladan chiqish takrorimiz. Birinchi sloyni berib qo'yishgan, hozir endi loy bor ekan. Ikkinchi sloyni berishar ekan. Bu quritiladi-da, issiqda, to'g'rimi? Ha, bu yerda pushka qo'yib quritamiz. Pushka bilan. Shunda quritiladi. Shunaqa aloqaga chiqib qorasizlar. Telegram, WhatsApplaringiz bor aka? Bor aka. Aloqaga chiqsa, fasonni tanlaydi. Borib, xohlasa ustalari bilan birgalikda o'rnatib berasizlar, xohlasa dastakar jo'natib yuborasizlar. Dastakar qilib jo'natasiz. Assalomu alaykum.